Bugünkü gündə ən xəfsiz transport vasitəsi bu poizdlər xəsablanır. Uzaqımızın yaxın qılıcı ışbu temir ulavlar kütülməgən və texnik fəlakətlərdən müstəsna eməz. Mütəxəssislərinin fikriyə körə yeliyə temir yol xadisəsi səbəbli minləb insanlar alamdan ötsə, yana minləb kişilər xadisə akıbətədə bir umurgə mayib məcruq olub qalışadır. Şunday temir yol xadisələrdən biri 2015-ci yıl 5-ci yanvarda Braziliyada küzətildi. Meskita ştatıdan paytaxt şəxər Rio de Janeiro-ga yol olgan poyezd manzilga yetib kelgach, toxtaş jarayonida dispetcherning xatosi tufayli bir yo'lakda o'ziga qarama-qarshi kelayotgan poyezdga urildi. Natijada 250 kishi turli xil tan jarohati oldi. Xuddi shu yili 14-yanvar kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Texas shtatida Penuel shahrida 2 yirik temir yo'l hodisasi ro'y berdi. Yo'lovchilarga to'la avtobus temir yo'lda to'xtab qoldi. To'qnashuv natijasida 10 kishi vafot etgan, 5 kishi og'ir yaralangan. Shunisi qiziqarliki, mazkur avtobusda 12 ta og'ir jinoyat etgan mahbus va mashinist, 3 ta ofitser bo'lgan. Ofitserlar va mashinistga jarohat yetmagan. 2015 yil 3 fevral kuni Nyu-York yaqinida avtomobil temir yo'lning qoq o'rtasida to'xtab qoladi. Katta tezlikda kelayotgan poyezd avtomobilni 11 metrgacha surib borgan. Natijada oldingi vagon yonib ketadi. Qurbonlar soni 7 kishi, jarohat olganlar esa 12 kishini tashkil etib, ushbu poyezdda 800 ta passajir Nyu-Yorkka yo'l olgan. Yana bir katta temir yo'l hodisasi 13 fevralda Hindistonda qayd etildi. Karnataka shtatining Bangalore shahrida 9 vagonli poyezd yo'ldan chiqib ketadi. Halokat natijasida 5 kishi vafot etgan, 100 dan ziyod passajir turli darajadagi tan jarohati bilan shifoxonalarga yotqizilgan. Ko'rayotgan suratlaringiz aynan o'sha hodisalardan olingan lavhalardir.